Sister Hall. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Musulmon birodarlar. Nima uchun ko'p hojilar kelib kasal bo'lishadi? Nima sababdan? O'rta Osiyoning hojilari qaysi davlatdan qat'iy nazar keladi hajga yo umra safariga 20 kun, 30 kun qoladi, kasal bo'lishadi. Ana endi sizlarga sababini aytib beraman. Bismillahirrohmanirrohim. Masalan, mana hozir ko'chada havo issiq. Hozir 40 gradus issiq. Hozir mehmonxona salqin. Mana mehmonxonadagi buni qaranglar. Konditsioner bet salqin. Hozir bet 23 gradus. Konditsionerlar doim yoniq turadi. Subhanalloh. O'shaning uchun ko'p hojilarimiz kasal bo'lishadi. Bet salqin. Beg'dan hozir ketsa ko'chaga chiqish kerak, mana. Mana beg'da gradus uje boshqacha. Ichkarida salqin. Ichkari salqin. Beg'da gradus umuman boshqacha yana. Endi odamlar ko'p kishi haramga borishadi. Haramga. O'shaning uchun ko'p kelgan bizning umrachilar va hojilar mana shu sababdan kasal bo'ladi. Har bitta joyda graduslari bor. Mana liftdagi boshqacha havo. Bu yerda ham boshqacha klim. La ilaha illalloh. Subhanalloh. Tepada boshqa temperatura edi, liftda ichi boshqa temperatura. Mana bu yerda 18. Odamlar kelib sovuq suv ichadi. Yozamzam. Subhanalloh. Mana beg'i bir juda ham salqin. Ana endi odamlar ko'chaga chiqqanda ko'chada 40 gradus bo'ladi. Bir kun paytda 45, 50 bo'ladi. Subhanalloh. Mana shu sababdan odamlar issiq, sovuq yana haramga borganda haramdan temperaturalar har xil. O'shaqa beg'dan to haramgacha borsa havo issiq bo'ladi. Haram salqin. Kim odamlar zamzam ichar. Odamlar zamzam ichib kasal bo'lmaydi. Zamzamda shifosi bor. Odamlar sovuq suv ichadi, issiq sovuq bo'lishib mana shu sababdan odamlarimiz, hojilarimiz kasal bo'ladi. Ana shunday musulmon birodarlarim. Tomog'i og'riydi, yo'taladi. Ana shunday bo'lib, bu klinikka o'zgarish uchun ancha vaqt ketadi. Mana. Ana shunday musulmon birodarlarim, sizlarga yaxshi tushuntirib bera oldim. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Mayli kamgina Makkani ko'chalaridan yurishlarga ko'rsatay. Alhamdulillah. Baribir muqaddas joy. Muqaddas joyda qancha odam video olsa, shuncha kam video olsin, lekin foydali video olishni xohlayman sizlar uchun. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Mana bitta ham rayhon bor ekan. Rayhonni qaranglar, subhanaka ya robbi. Mana rayhon. Subhanalloh.
Rayhon'da karayla. Oh maşallah. Ana şuna Müslüman braderlerim. Allah razı olsun. Ben hazır köçüge çıktım. Köçe istedim. Mayli biz ki halı 40'a kırgan biz. Yaşı katta insanlar geladı. Naka istedik körmeden. Bana şu yerlerden şu naka garim sel istedikler geladı. Salamat beyler. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.